Mana bugün Chiroqchi tumanida viloyatimiz hokimi tasdiqlagan tadbirlar rejasiga asosan mahallalarda, aholi turar joylarida, ko'p qavatli uylarda, ijtimoiy soha obyektlarida sodir bo'lishi mumkin bo'lgan yong'inlar, gaz aralashmasi chaqnashi, is gazdan zaharlanishni oldini olish borasida profilaktik tadbirlar amalga oshirilmoqda. Ushbu profilaktik tadbirlarda Milliy gvardiya xodimlari, tuman favqulodda vaziyatlar bo'limi xodimlari, mahalla va nur o'rinlarini qo'llab-quvvatlash bo'limi xodimlari, tuman gaz, tuman elektr xodimlari birgalikda targ'ibot-tashviq ishlarini amalga oshirish uchun saf ko'rigi o'tkazilib, ularga tegishli yo'riqnomalar berildi va hududlarga tarqatilib, profilaktik tadbirlar amalga oshirish bo'yicha topshiriqlar berildi.